Har bir qonunbuzarlik jazosiz qolmaydi. Barchaga yaxshi ma'lum, qalbaki pullarni tayyorlash va uni muomalaga kiritish og'ir jinoyatlardan biri hisoblanadi. Biroq ayrim fuqarolar va o'z manfaati hamda nafsi yo'lida bu iqtisodiyotga ziyon ekanligi hamda oqibati qanchalik og'ir bo'lishini o'ylamayapti ham. Jinoyat ishlari bo'yicha Mirzo Ulug'bek tuman sudida qalbaki bo'lgan 3850 AQSh dollari bilan qo'lga tushgan shaxs ustidan hukm o'qildi. Sudda aytilishicha ayblanuvchi qalbaki pul yasash, ularni o'tkazish hamda o'zgalar mulkini talon-taroj qilish bilan bog'liq va o'g'irlik jinoyatlarini sodir etgan. U dastlabki tergovda shaxsini aniqlashning imkoni bo'lmagan Sherzod ismli jinoiy sherigi bilan oldindan til biriktirib, o'zganing mulkini aldov va ishonchini suiiste'mol qilish yo'li bilan qo'lga kiritish maqsadida jinoyat sodir etgan. Xo'p, umumiy hisobda qancha pul bor bunda qalbaki? 3850 AQShlar, to'g'rimi? Bunda boshqa jinoiy epizodlaringiz yo'qmi? Boshqa jabrlanishlar chiqib qolmaydimi? Yo'q, yo'q, yo'q. 3850 AQSh dollarini o'tkazib berishingiz evaziga siz qancha moddiy daromad topishingiz kerak edi? Bitta telefonga 300 dollardan beraman degan edi. Bitta telefonga 300 AQSh dollardan beraman degan edi. Xo'p, jabrlanishdan olgan telefonlaringizni nima qildingiz? Marini yo'qori sotib oldi. Uni pulini olib ketdi Sherzod. Xo'p, hozir Sherzod degan shaxs qayerda? Uni pulini senga qaytardirsin. Qilgan ishidan chin ko'nglimdan pushaymonman. Shu 6 oy ichida yetarlicha qilgan jinoyatimdan yetarlicha saboq oldim. Sud mazkur jinoyat ishi yuzasidan mavjud dalillar va guvohlar ko'rsatmalarini har tomonlama o'rgandi. Sudlanuvchi sud zalida unga nisbatan e'lon qilingan ayblovga to'liq iqrorligini bildirdi. Sud hukmiga ko'ra u aybdor deb topildi. Hammasini qo'shganda qisman-qisman qo'shganda 1 oy jazo qo'shib 5 yil va 1 oy muddatga jazo tayinlab berdim sizga. Tushunarlimi? Ish yuzasidan ashyoviy dalil sifatida va jinoyat ishi hujjatlarida saqlanayotgan qalbaki 3850 AQSh dollari kupyuralarini esa tegishli tartibda yo'q qilish belgilandi. Surayyo Otayeva, Surojiddin Husanov, Yoshlar.